kitoblarga bag'ishlangan youtube kanaliga xush kelibsiz ommabop kitoblarni tahlil qilib o'zbek tilida qisqa formatda taqdim etamiz biz bilan so'qishga vaqtingizni tejaysiz material bo'yicha xotirangizni tezda yangilaysiz va kitob o'qishga arziydimi yoki yo'qligini hal qila olasiz biz bugungi sonimizni o'z boshqaruv uslubini tushunmoqchi bo'lgan va boshqa temperamentli xodimlar yoki menjerlar bilan muloqot qilishning eng mos usulini topmoqchi bo'lgan menjerlarga bag'ishlaymiz kitobda ko'plab misollar va amaliy tavsiyalar mavjud bo'lib kitob asos bo'lgan boshqaruv funksiyalari topologiyasi tizimi muallifning o'zi tomonidan ishlab chiqilganligi sababli tushuntirish birinchi shaxsda keltirilgan boshladik birinchi bob menedjment nima menejmentning yakuniy maqsadi tashkilotni qisqa va uzoq muddatda natijaga erishadigan va samarali qilishdir menejment to'rtta funksiyani bajarishi kerak natijalarni ishlab chiqarish yoki producing. o'zingizga ikkita savol berishingiz kerak nima uchun odamlar sizning kompaniyangizga murojaat qilishadi va ular sizdan qanday xizmatlarni talab qiladi va siz ishlab chiqaruvchi sifatida siz mavjud bo'lgan mijozlarning ehtiyojlarini qondirishingiz kerak ushbu funksiyani sizga qaytib kelgan odamlar soniga baholashingiz mumkin qisqa muddatli jihatga e'tibor qaratilgan holda boshqaruv yoki ma'muriyat funksiya tashkiliy jarayonlarda tartibni saqlash uchun kerak kompaniya to'g'ri ketma ketlikda to'g'ri intensivlik bilan to'g'ri ishlarni bajarishi kerak sizning ma'mur sifatidagi vazifangiz bu jarayonning samaradorligini ta'minlashdir bundan tashqari qisqa muddatli jihat uzoq muddatli perspektiva tashkil amal qilishi kerak bo'lgan yo'nalishni belgilashga qodir bo'lgan insonni talab qiladi bu doimiy o'zgarishlar muhitida harakat qilishga tayyor bo'lishi kerak bo'lgan tadbirkor enterprenor vazifasi ushbu funksiya muvaffaqiyatli bajarilganda tashkilotning xizmatlari va mahsulotlari kelajakdagi mijozlar tomonidan talabga ega bo'ladi integrating yoki integratsiya integrator odamlarni birgalikda harakat qilishga majbur qiladigan va hech kimning o'zgartirib bo'lmaydigan bo'lib qolishiga yo'l qo'ymaydigan atmosfera va qadriyatlar tizimini yaratishi kerak bu esa tashkilotni uzoq muddatda samarali qiladi ushbu funksiyalardan biri ishlamay qolganda biz muammolarga duch kelamiz agar pi funksiyasi ishlashni to'xtatsa mijozlar norozi bo'lib qoladi va savdo kamayadi agar a e funksiyasi bo'lsa tashkilot asossiz yo'qotishlarga duchor bo'ladi agar a e funksiya ishlamasa yangi mahsulotlar bozorga kechikadi va talabga ega bo'lmaydi yoki yangi mahsulotlar umuman ishlab chiqilmaydi va agar a e funksiyasi ishlamasa u holda kompaniya parchalanadi chunki rahbar ketganida uni hech kim almashtira olmaydi biroq mukammal p a i menejeri degan narsa yo'q chunki bir funksiyani muvaffaqiyatli bajarish qobiliyati boshqasini bajarish qobiliyatini kamaytiradi misol uchun agar siz doimo qisqa muddat haqida o'ylasangiz uzoq muddatda muvaffaqiyatsizlikka uchraysiz va aksincha oxir oqibat menejer boshqalarning mehnatini qadrlashi uchun bir yoki ikkita funksiyani ajoyib tarzda bajarishi va boshqalarni qoniqarli bajarishi kerak agar u faqat bitta funksiyani bajarsa agar lavozimga ko'tarilsa u na rahbarlik qila oladi va rejalashtira oladi na jamoa tuzadi bunday odamlar natijalar samaradorlik o'zgarish va integratsiyaga shunchalik e'tibor qaratadilarki ular buni haddan tashqari oshirib yuborishadi bu esa kompaniyaning samarasiz bo'lishini va tartibsizlikni boshlanishini keltirib chiqaradi agar siz barcha funksiyalarni mukammal bajarishni istasangiz sizga kamida to'rt turdagi odamlar kerak keyin bu funksiyalarni bajaradigan qo'shimcha guruh bo'ladi bundan tashqari ular nafaqat bilimda farqlarga ega bo'lishi kerak jamoa a'zolari har xil yondashuv va fikrlarga ega bo'lishi kerak shunday qilib yetakchilik treningining asosiy maqsadi ideal paia rahbarini yaratish emas balki odamni o'z kamchiliklarini tan olishga va uning kuchli va zaif tomonlarini to'ldiradiganlar bilan ishlashga o'rgatishdir ikkinchi bob boshqaruv uslublari ishlab chiqaruvchi aea yuqorida aytib o'tilganidek natijalarga erishish uchun siz qo'ydigi savollarga javob berishingiz kerak mijozlaringiz nimaga muhtoj nima uchun ular sizning oldingizga kelishadi va keyin bu ehtiyojlarni qondirishingiz lozim ya'ni ishni o'zgartirganingizdan yoki hatto boshqa bo'limga o'tganingizdan so'ng siz ushbu ikki savolga javob berishingiz kerak chunki har bir tashkilot xuddi odamlar kabidir siz boshqaradigan narsangizning o'ziga xos xususiyatlarini o'rganishingiz kerak bunday menejer lavozimga ko'tarilganda u shunchaki produser bo'lib qolmaydi u yana 5-6 kishi bilan ishlashga majbur bo'ladi u vakolatlarni muvofiqlashtirishi topshirishi va nazorat qilishi kerak ishni o'zlari bajarish o'rniga ishlab chiqaruvchi pi funksiyalarini bajaradigan tizimni ishga tushirishi kerak va bu vazifa ancha murakkab shuning uchun u boshqaruv funksiyasini yoki A e funksiyasini talab qiladi administrator tashkilot qilishi kerak bo'lgan ishlarni samarali bajarishga ishonch hosil qiladi agar siz p va -e -ni irishada, vazifes, A ni taqdim qilsangiz tashkilotingiz natijalarga erishadi va samarali bo'ladi aytaylik bizda temir yo'l bor uning asosiy vazifasi odamlarni tashishdir buning uchun bizga poyezdni a nuqtadan b nuqtaga olib boradigan mashinist ya'ni ishlab chiqaruvchi kerak shuningdek mashinistlarning poyezdlarni to'g'ri va jadval bo'yicha boshqarib borishini nazorat qiluvchi shaxs kerak buning uchun e funksiyasi javobgardir shunday qilib keling unga o'tamiz administrator ish muhitining o'ylangan va yaxshi tashkil etilganligi yoqtiradi u perfeksionist yangi biznes g'oyasi paydo bo'lganda u buni baholashi va siz ko'rmagan har qanday tuzoqlarni topishi kerak yaxshi administrator <laughs> har doim hamma narsa benuqson va nazorat ostida bo'lishini xohlaydi shunda tizim kutilgandek ishlaydi u doimo chekkada va tashkilot o'zining to'plagan ma'lumotlarini yoki ma'lumotlar bazasini yo'qotadimi yoki yo'qmi bir necha bor tekshiradi bunday odamlar shartnomalar tuzishda yoki soliq deklaratsiyasini to'ldirishda zo'r <laughs> ammo biror <laughs> narsani rejalashtirish uchun sizga tadbirkor <laughs> yoki <laughs> a funksiya kerak administrator cheksiz ravishda ma'lumotlarni to'playdi va tahlil qiladi chunki u tavakkal qilmaslikni afzal ko'radi va nihoyat buni qilganda bu joy allaqachon raqib tomonidan qo'lga kiritilgan bo'ladi g'oyalar generatori pa i ay bunday menejer aslida tadbirkor emas u g'oyalar generatoridir tadbirkor bo'lish uchun siz ham ishlab chiqaruvchi ham tadbirkorlik ko'nikmalariga ega bo'lishingiz kerak bunday odamda shunchaki g'oyalar dengizi bor va Amma, chi, adatte, u ularni birin ketin tanaffussiz beradi ammo g'oya ishlab chiqaruvchi odatda hech qachon ishni bajarmaydi u doimo bir fikrdan ikkinchisiga shoshiladi shuning uchun u hech qachon yetakchi bo'lmaydi bunday odam administratordan farqli o'laroq xarajatlar haqida hech qanday tasavvurga ega emas ajoyib innovatsiyalar haqida gapirganda ular qancha turadi va bu yangiliklarni bosqichma bosqich amalga oshirishni bilmaydi bu uning tafsilotlariga e'tibor bermasligi sababli sodir bo'ladi Tad -E tadbirkor paia tadbirkorlikning maqsadi atrof muhitdagi o'zgarishlarni tahlil qilish bu chun, kuchli, qilishye, misalade, vazifesi, ligine, va bu o'zgarishlardan kelib chiqqan holda yo'lni belgilashdir yangi strategiyalarni ishlab chiqish uchun u o'z tashkilotining kuchli va zaif tomonlarini his qilishi tasavvur va jasoratga ega bo'lishi kerak yo'l misolida tadbirkorning vazifasi qaysi stansiyalarni yopish kerakligini va yangilarni qayerda ochishni yoki alohida liniyalarda avtoulovlar parkini qancha ko'paytirish yoki kamaytirishni hal qilishdir ya'ni tadbirkor harakat rejasini ishlab chiq va administrator bu g'oyani baholaydi va agar hamma narsa yaxshi bo'lsa bu rejani amalga oshiradi paei integratori integratsiya jamoa o'rtasida birgalikda ishlash uchun qulay muhit yaratadi va shu bilan odamlarning bog'lanishini ta'minlaydi ya'ni agar biror kishi bilan biror narsa yuz bersa tashkilot o'z faoliyatini davom ettirishi uchun jamoa qayta to'planishi kerak agar tashkilotda har kim o'zi uchun bo'lsa u uzoq davom etmaydi misol uchun agar maydonga yangi yig'ilgan eng yaxshi o'yinchilar jamoasi kirsa va uzoq vaqt davomida birga o'ynagan o'rtacha jamoa kirsa katta ehtimoli bilan ikkinchisi g'alaba qozonadi chunki birinchi o'yinchilar hali nima kutishlarini bilishmaydi agar kompaniya bir kishiga pul tikib undan muvaffaqiyat qozonishini kutsa u ishdan ketganida yoki o'lganida ular tezda yopilishadi shuning uchun yuqori lavozimdagi kimdir o'z lavozimini tark etsa uning o'rniga boshqa o'qitilgan odam kelishi va kompaniya o'sishda davom etishi lozim integratsiya uchta yo'nalishga ega yuqoriga yuqori yukarı maqom va mavqega ega bo'lgan odamlarni birlashtirish qobiliyati gorizontal integratsiya tengdoshlarning birlashgan guruhini yaratish qobiliyati pastga yo'naltirilgan bu bo'ysunuvchilarni birlashtira olish qobiliyati u har bir kishining individual talantini yagona yo'nalishga yo'naltira olishi kerak bu yerda funksiyalardan bo'lgani kabi har uch sohada ham kamdan kam hollarda integrator bo'ladi shuning uchun bir nechta odam kerak integrator shuningdek o'zi ham ajralmas bo'lib qolmasligi uchun g'amxo'rlik qiladi buning uchun uning o'rniga qo'l ostidagilar o'qilishi kerak har qanday rahbar ai funksiyasi bilan ajoyib tarzda kurashishi kerak paia aks holda u odamlarni unga ergashish uchun yetarli darajada ilhomlantira olmaydi rahbar qo'lning o'ziga xos bosh barmog'i bo'lib u bir vaqtning o'zida har qanday barmoq yoki ularning barchasi bilan tandemda ishlay oladi bu esa qo'lning o'z vazifasini bajarishiga imkon beradi tomosha qilganingiz uchun tashakkur izohlarda qanday boshqaruv uslubiga mansubligingizni yozing va like va repostlar bilan loyihamizni qo'llab quvvatlang shunday qilib siz ko'proq odamlarga fanbook haqida bilib olishga yordam berasiz yana ko'rishguncha